Hozir sizlarga bir yangilik aytaman. Vabshe o'zlaringizni yo'qotmanglar. Siz data o'quv markazidagi o'qishingizni iPhone 12 bilan boshlashingiz mumkin. Mustaqillikimiz 30 yilligi munosabati bilan data o'quv markazi siz uchun yana bitta aksiya e'lon qildi. Bu imkoniyatni umuman qo'ldan chiqarib yuborishingiz mumkin emas. Nima uchun deysizmi? iPhone 12 noutbuk 3 oylik bepul ta'lim sizni kutib turibdi. Tabriklaymiz. Sizni aksiyamiz ishtirokchisiga aylandingiz. Rahmat. Men ham aksiya ishtirokchisiga aylandim. 11 dan 12 ta davom qildi. Shoshiling. Aksiya 10 sentyabrgacha davom etadi.